Assalomu alaykum uzra yangiliklari. Bugunimizda yangiliklarimiz M-Shurik minor disiga reaksiya bildirdi va Gringa ham. Va Gring 71 haqida gapirib o'tamiz. Instagramda nika almashgani haqida muxlislar tanqid qilib video qilishgan ekan. Familiyasini boshqacha qilib yozgan Green degan gap-so'zlar yurmoqda. Shu haqida bo'ladi. Qani ketdik tomosha qilamiz va M-Shurikning fikrlarini bildiramiz. Ha, eslatib o'taman sizlarga. Uzrep degan kanalda YouTube'da Uzrep Time'ni tavsiya etaman. Bemalol o'tishingiz mumkin. Uzrep haqidagi svejiy novosti va yangi muzikalar va yaxshidan yaxshi treklar qo'yilib bormoqda. Kanalga o'tamiz, podstasi bo'lib qo'yamiz. Qani ketdik, biz videoni boshladik. Assalomu alaykum, hurmatli Uzrep. Hozir mana minor disini eshitdim, Gringga etilgan. Qanaqadir nima desam, yorib tashlamaysanmi, bir-birini go'shini yeb g'ajib, ana qonli to'kilib, uyga yetib borguncha to'kilib boradi-ku. Endi majoziy ma'noda kanishni nima desa bo'ladi, qanaqadir bolalar berkitayotdi-da o'zidagi azart. U taraf ham bu taraf ham ana bular shunaqa yoshda-da, ana garacha yoshda-da hozir ikkalovi ham. Har kim emas, shu dissorni ichida bir quturgan u zver bo'ladi-da, o'sha zverni bular qafasda saqlashdi. Grilla ta Anvarlar bilan, Esprolar bilan vaqti multfilm ko'rishgandi. Men minordan juda ham bir vohimasi baland bo'ldi-da, e'tibor bergan bo'lsanglar. Tipa ana Grinning hayotiga nuqta qo'yadi, palon qiladi, o'zini osadi degan gaplar keyin yana cho'zildi. Men o'yladim, haqiqatdan hozir nimadir bir ana krutoy poворот deydi-yu, bir keskin burilish yasaydigan nimadir kutgandim endi men lichni o'zim, gap ochig'i yo'q. To'g'risi bu ikki taraf ham o'zining imkoniyatidan pastroq darajada trek qildi mening nazarimda. Ну, хотя ожидал большего. Но lekin men bilasizlar, boshidan ham qarshi bo'lganman bularni, как бы, ну, shaxsiy adovatga aylanib ketishiga, но, к сожалению, bitta mana o'zimni xohishim yetarlicha bo'lmadi. Atrofdan foydalanishdi ko'pchilik, mana bu internet anaqalar kanal qiladigan bolalar shularni manfaatiga xizmat qildi. Boshida fast flow bilan boshlabdi. Mana shu narsa menimcha kerak emas edi, chunki minor aniq tushuntirib bergandi-da, mana birinchi o'tgan o'zaro yangiliklarda bular anaqa qilishganda, u taraf ham bu taraf ham chotki yasni ko'rsatib bergan. Texnikasini bilamiz-da bularni. Bular o'zi bu narsani spotlash shart emas. Началось с теплоконтроля. Лет 10 назад они устроили fast flow qanaqadir nima qilib qo'yganda shuni buzib qo'yibdi-da. Hatta не полная музыка, не очень сильно музыка. Вот. Şu demoqchi bo'lganim, MNM minusini ishlatishdi minorlar. Ano crazy fucking shit deyntalanana. Hozir mana shu trek kitob beraman sizlarga. Bu 99-yilmi, adashmasam, birinchi albomidami, ikkinchi albomidami? Aytgan mana shu ishlarni почти o'sha minus, почти plagiat. Taqqoslashtirib ko'rasizlar, menga shunaqa tuyulyapti по крайней мере. Ikkinchi minusni nazar tutyapman. Va вот. Shu mana shunaqa fikrlar. Endi bilmadim, может kimlargadir to'g'ri kelgandir. Ну men yomon demayman, men qanaqadir ana kerakli, men ortiqrog'ini kutganman-da ikki tarafdan ham. Chunki bularni xuddi bir anaqadek ko'rinyapti-yu bizaga. Bir-birini ko'rarga ko'zi yo'qdi ikki taraf. O'sha ana Gvardiola bilan Mourinyoning davridagi Real Barsaga o'xshab ko'rinyapti-da, ну yana bir marta aytaman, bolalar ichidagi zverni qafasdan chiqarishmayapti. U taraf ham, bu taraf ham. Men o'yladim, hozir o'x, bilay, mana endi ana yadrni просто bomba emas, yadrni bomba kelib yerga tushadi deb o'ylagandim. Qanaqadir andisha deydimi, nimadan tushuntirsam bir nimadandir ikkilanishyaptimi, balki litsenziyani effekti rol o'ynayotgandir, chunki bolalar уже katta tadbirlarda, konsertlarda chiqadigan uringa chiqishgan, o'shani o'ylashgandir, balki sal ulg'ayishgandir, bilmayman sababini o'zligi biladi. Ну, qanaqadir yorvoray ishin narsa qilsa bo'lardi nazarimda. Ну endi kelajakda bundan ham zo'rini kutamiz deb aytolmayman. Kelajakda unaqa urush janjallar bo'lmasin, avvalosi. Yetadi menimcha, uzrayapti, yetarlicha bo'ldi urush janjallar. Shu mana shunaqa gaplar, pulli telefon kelyapti, mana shunaqa fikrlar edi. Ozgina vaqtingizni oldim.
Ben ismim Şahcahan, familyam Abdullajanov, Şerzadovich, 2000 yıl mı? Bolana ismi Şahcahan. Familyası nima gedir Abdullajanov. Etiborqim ma u xali pola pon o'zidan yasagani maksimum qora fon. Ben ismim Şahcahan, familyam Abdullajanov, Şerzadovich,